kimyo yo'nalishi talabalari uchun noorganik kimyo fanidan mishak guruhchasi elementlari mavzusini tanishtirib o'tamiz. Ma'ruza rejasi mishak guruhchasi elementlarining davriy sistemadagi o'rni, mishak guruhchasi elementlarining tabiatda tarqalishi va olinishi, mishak guruhchasi elementlarining fizik va kimyoviy xossalari, mishak guruhchasi elementlarining vodorodli birikmalari, mishak guruhchasi elementlarining kislorodli birikmalari bilan tanishamiz. 15-guruh elementlariga kiradi. Demak, azot, fosfor, mishak, surma, vismut. Bu elementlarni biz pniktagellar deb ataymiz. Pniktagellar deb atalishiga sabab bularning vodorodli birikmalari o'ziga xos hidli hisoblanadi, badbo'y degan ma'noni anglatadi. 15-guruh elementlari, demak, azot, fosfor bular metall maslar hisoblanadi, mishak, surma metalloidlar hisoblanadi, vismut esa metall hisoblanadi. Ushbu qatorda metallik xossalari ortib boradi. Mishak guruhchasi elementlarining tavsifiga to'xtaladigan bo'lsak, tashqi elektron konfiguratsiyasi barchasi uchun 5 ga teng. Atom radius qiymati mishakdan surma vismutga tomon ortib boradi. Nisbiy elektromanfiylik qiymati esa bu qatorda kamayib boradi. Oksidlanish darajasi -3, +3, +5 mishak surma uchun, vismut uchun +3, +5 ga teng. Qaynash haroratiga keladigan bo'lsak, mishakdan surmaga tomon qaynash harorati ortib, vismutga tomon kamayadi. Suyuqlanish harorati esa mishakdan vismutga tomon kamayadi. Zichligiga e'tibor beradigan bo'lsak, mishakdan surmaga tomon zichligi ortib vismutga tomon ortib borishini kuzatishimiz mumkin. Mishak guruhchasi elementlarining tabiatda tarqalishiga to'xtaladigan bo'lsak, tabiatda massa jihatdan eng ko'p tarqalgan element mishak hisoblanadi. 5 -4% tashkil qiladi. Keyingi o'rinda surma hisoblanadi. 4 -5% tashkil qiladi va keyingi o'rinda vismut 2 -5% tashkil qiladi. Asosan bular birikmalar holida tabiatda uchraydi, sulfidlari, oksidlari ko'rinishda tabiatda uchraydi. Misol uchun, mishakni birikmalariga, minerallariga to'xtaladigan bo'lsak, bular realgar, arsenoperit, leolingit, aurip, pigment hisoblanadi. Asosan mishakning bitta tabiiy izotopi bor, bir nechta radioaktiv izotoplari olingan. Surmani birikmalariga keladigan bo'lsak, antimonit, valentinit, servantit va hokazo minerallari mavjud. Surmani asosan ikkita tabiiy izotopi hamda bir nechta sun'iy izotoplari olingan. Vismut birikmalariga keladigan bo'lsak, vismut yaltirog'i, vismut oxorasi, tetradimit kabi minerallari mavjud, faqat tabiatda bitta izotopi ma'lum. Mishak, surma, vismut birikmalarining tabiatda uchraydigan minerallarning tashqi ko'rinishlari quyidagi slaydda keltirilgan. Mishakning fizik xossalariga to'xtaladigan bo'lsak, allotropik shakl o'zgarishlari 3 xil: alfa mishak, beta mishak va hamda gamma mishak. Alfa mishak yoki kulrang metalsimon mishak zichligi 5,7 gramm santimetr kubga teng, elektr tokini yomon o'tkazadi, mo'rt hisoblanadi, yarim o'tkazgich, sublimatsiyalanish xususiyatiga ega. Beta mishak esa qora rangli amorf modda hisoblanadi, zichligi 5,7 gramm santimetr kub, qora fosfor kabi kristallanadi. Gamma mishakka to'xtaladigan bo'lsak, gamma mishak sariq rangli, zichligi ikkalasinikidan ham past hisoblanadi. Alfa va beta mishaknikidan 2,08 ni tashkil qiladi. Oq fosforga o'xshab mishak bug'lari tez soviganda hosil bo'ladi. 285 gradusda yorug'lik ta'sirida kulrang mishakka aylanishini ko'rishimiz mumkin. Surmaning fizik xossalariga to'xtaladigan bo'lsak, qator modifikatsiyalari mavjud. Amorf surma, portlovchi surma, sariq surma hamda qora surma kabi modifikatsiyalarni uchratishimiz mumkin. Bunda portlovchi surma 3 xloridni xlorid kislotali muhitda elektroliz qilib olinadi va kuch natijasida portlaydi va odatdagi holatiga o'tadi. Sariq surmaga to'xtaladigan bo'lsak, surmaning vodorodli birikmasining kislorod molekulasi bilan ta'sirlashuvidan olinadi. Qora surma esa sariq surma bug'larini keskin sovutish orqali olinadi. Vismutning fizik xossalariga to'xtaladigan bo'lsak, vismut mo'rt hisoblanadi, ko'kimtir qizil rangli metall hisoblanadi.
temperatura va bosimga bog'liq tarzda turli xil modifikatsiyalarni olish mumkin. Misol uchun, romboedrik kristal panjarali monoklinik singoniyga ega bo'lgan modifikatsiyasi yoki kubik panjaraga ega bo'lgan modifikatsiyasi yoki tetragonal panjaraga ega bo'lgan modifikatsiyalarni olishimiz mumkin. Elementlarning strukturasiga to'xtaladigan bo'lsak, quyida slaydda keltirilgan kulrang mishakni kristal tuzilishi keltirilgan. Bu yerda D1 bu atomlar orasidagi masofa, D2 esa demak qavatlar orasidagi atomlarning orasidagi masofa hisoblanadi. Bu yerda D2 ni D1 ga nisbati qanchalik kichik bo'ladigan bo'lsa, elementning metallik xossalari shunchalik yuqori bo'ladi. E'tibor beradigan bo'lsak, qora fosfordan vismutga tomon D2 ni D1 ga nisbati kamayib boradi. Bu esa metallik xossasining ortib borishini ko'rsatadi. Mishak guruhchasi elementlarni olinishiga to'xtaladigan bo'lsak, mishakning oltin gugurtli birikmasini kislorodda kuydirilib, dastlab uning oksidi olinadi va bu oksid uglerod ishtirokida qaytarilib, erkak holatda mishak olinadi. Yoki arsenopiritni harorat ta'sirida qizdirib ham mishak bug'larini olishimiz mumkin. Surmani olinishiga keladigan bo'lsak, surma sulfidi kislorodda kuydiriladi va surma oksidi hosil qilinadi va olingan oksid uglerod ishtirokida qaytarilib, erkin holatda surma olinadi. Vismutni olinishiga to'xtaladigan bo'lsak, vismut sulfididan bir dastlab kuydirilib, vismut 3 oksidi olinadi va bu vismut 3 oksidi uglerod ta'sirida qaytarilib, erkin holatda vismut olinadi yoki vismut 3 sulfidini temir ishtirokida qaytarib, to'g'ridan-to'g'ri vismutni olishimiz mumkin. Mishak guruhchasi elementlarining kimyoviy xossalariga to'xtaladigan bo'lsak, havoda yonadi va tegishli oksidlarni hosil qiladi. Surmaga keladigan bo'lsak, kislorodda yonib aralash oksidini hosil qiladi. Demak, mishak +3 dan 0 ga o'tganda yoki surma +3 dan 0 ga o'tganda standart potensiali musbat qiymatga ega. Shu sababli bular oksidlovchi kislotalar bilan ta'sirlashadi. Mishak nitrat kislota, konsentrlangan nitrat kislota bilan ta'sirlashganda arsenat kislota hosil bo'ladi. Surma konsentrlangan nitrat kislotada ta'sirlashganda metastibat kislota hosil bo'ladi. Surma suyultirilgan nitrat kislota bilan ta'sirlashganda surma 3 oksidi hosil bo'ladi. Faqat surma konsentrlangan xlorid kislota bilan ta'sirlashib, kompleks kislota hosil qiladi yoki surma konsentrlangan sulfat kislota bilan ta'sirlashib, surma 3 sulfat tuzini hosil qiladi. Vismut esa nitrat kislota bilan ta'sirlashib, vismut 3 nitratini hosil qiladi. Galogenlar bilan ta'sirlashib, 5 yoki 3 galogenitlarni hosil qiladi. Mishak natriy gipoxlorid va natriy gidroksid bilan ta'sirlashib, natriy arsenat tuzini hosil qiladi. Mishak guruhchasi elementlarining vodorodli birikmalariga keladigan bo'lsak, bularning barchasi rangsiz, badbo'y, juda zaharli gazlar hisoblanadi. Arsenga keladigan bo'lsak, 230 gradusda parchalanadi. Vismutin esa to'liq o'rganilmagan. Bu qatorda arsen, stibin, vismutin qatorida barqarorlik kamayib boradi, kuchli qaytaruvchilar hisoblanadi. Element vodorodli birikmalarning xossalariga to'xtaladigan bo'lsak, bog' uzunligi ammiakdan stibinga tomon ortib boradi. Bunga mos ravishda bog'lanish energiyasi kamayib boradi. Bog' uzunligi qanchalik ortsa, molekulaning barqarorligi, element vodorod bog'ining mustahkamligi shunchalik kamayadi. Bu yerda dipol moment qiymatlarini, suyuqlanish harorati, qaynash haroratlari, entalpiya qiymatlarini ham ko'rishimiz mumkin. Vodorodli birikmalariga to'xtaladigan bo'lsak, to'g'ridan-to'g'ri vodorodli birikmalarni olish mumkin emas. Bilvosita yo'llar orqali olinadi. Misol uchun, mishakning bor yo'qligini aniqlash uchun biz marsh reaksiyasidan foydalanamiz. Mishakning biror bir tuziga yoki oksidiga rux hamda xlorid kislota ta'sir ettiriladigan bo'lsa, arsen hosil bo'ladi, arsen gazi. Va bunda arsen gazini hosil bo'lganligini bilish uchun, demak, chiqayotgan gazni yoqadigan bo'lsak, havo rangli bo'lib yonadi. Bu uning oksidi hosil bo'layotganligini ko'rsatadi. Agar buni o'sha nayni o'rtasidan yoqadigan bo'lsak, arsen gazi parchalanib,
mishak kuzgusini hosil qiladi. Yoki rux arsenidini xlorid kislota ta'sir ettirib ham arsen gazini olishimiz mumkin. Yoki magniy stibidga xlorid kislota ta'sir ettirib stibinni hosil qilishimiz mumkin. Kimyoviy xossalariga to'xtaladigan bo'lsak, yonganda elementlarning oksidlari hosil bo'ladi. Uch oksidlari birmuncha kuchli qaytaruvchi hisoblanadi. Misol uchun og'ir metall tuzlarni qaytaradi. Arsenga kumush nitrat suv ta'sir ettiradigan bo'lsa, erkin holatda kumush hosil bo'ladi. Harorat ta'sirida arsen parchalanadi. Oksidlariga to'xtaladigan bo'lsak, polimer tuzilishga ega barcha oksidlari mishak 5 oksididan tashqari suvda yomon eriydi. Mishak 5 oksidi esa suvda erib arsenat kislotani hosil qiladi. Barcha oksidlari vismut 3 oksididan tashqari ishqorda yaxshi eriydi. Misol uchun mishak 3 oksidiga kaliy gidroksid ta'sir ettiradigan bo'lsa, kaliy arsenit hosil bo'ladi. Barcha oksidlari mishak 5 oksididan tashqari kislotalarda erib tegishli tuzlar yoki kompleks kislotalar hosil qiladi. Kuchli oksidlovchilar hisoblanadi. Mishak 5 oksidi, surma 5 oksidi, vismut 5 oksidi. Bu qatorda vismut 5 ga tomon oksidlovchilik xossalari ortib borishini kuzatishimiz mumkin. Demak, tegishli oksidlarga muvofiq keladigan kislotalar quyida keltirilgan. Mishak 3 oksidiga meta-arsenid kislota, mishak 5 oksidiga meta-arsenat kislota, o'rta arsenat, piroarsenat kislotalar muvofiq keladi. Surma 3 oksidiga meta-antimonil, o'rta antimonil kislotalar muvofiq keladi. Surma 5 oksidiga esa meta-antimonat, o'rta antimonat, piroantimonat kislotalar muvofiq keladi. Arsenit kislotaga to'xtaladigan bo'lsak, mishak 3 oksidiga suv ta'sir ettiradigan bo'lsak, meta-arsenit kislota hosil bo'ladi. Bu kuchsiz kislota hisoblanadi. Yoki o'rta arsenit kislotani ham hosil qilishimiz mumkin. Arsenit kislota eritmada dissotsiyalanishi quyidagicha: ham asos sifatida, ham kislota sifatida dissotsiyalanishini ko'rishimiz mumkin. Arsenit kislotani erkin holatda olingan emas, faqat suvdagi eritmasi mavjud kuchsiz kislota hisoblanadi. Arsenit kislota tuzlari arsenitlar deyiladi. Arsenat kislotani olish uchun mishak 5 oksidiga suv ta'sir ettirishimiz kerak. Arsenat kislota hosil bo'ladi. Arsenat kislota parchalanganda mishak 5 oksidi hosil bo'ladi. Yoki mishak 3 oksidiga suv nitrat kislota ta'sirlashtirilganda ham arsenat kislotani olishimiz mumkin. O'rtacha kuchli kislota hisoblanadi. Surma 3 oksidi amfoter oksid hisoblanadi. U asosan kislota va ishqorlar bilan ta'sirlashadi va tegishli tuzlarni hosil qiladi. Surmaning suvda eriydigan tuzlariga ishqor ta'sir ettirib surma 3 gidroksidini olishimiz mumkin. U bir qism suvni agar yo'qotadigan bo'lsa, antimonil gidroksidga aylanadi. Amfoter modda hisoblanadi bu antimonil gidroksidi. U ham kislota, ham asos tarzda dissotsiyalanadi. Surma 5 oksidiga 3 ta kislota muvofiq keladi. Kislotali xossaga ega. Bu kislotalar o'rta antimonat, meta-antimonat va hamda piroantimonat kislotalar. Demak, kislotalilik xossalari mishak 5 oksididan surma 5 oksidi, vismut 5 oksidiga tomon kamayib boradi yoki vismut 5 oksidi, surma 5 oksidi, mishak 5 oksidiga tomon ortib boradi deyishimiz mumkin. Asosli xossalari esa mishak 3 oksididan surma 3 oksidiga tomon ortib borishini kuzatishimiz mumkin. Mishak 5 oksididan mishak 3 oksidiga tomon turg'unligi ortadi. Mishak 3 oksididan mishak 5 oksidiga tomon ham turg'unligini ortib borishini kuzatishimiz mumkin. Galogenli birikmalarni olinishiga to'xtaladigan bo'lsak, barcha galogenli birikmalarni to'g'ridan to'g'ri olishimiz mumkin. Faqat mishak 3 ftaridi, surma 3 ftaridi, surma 3 xloridi hamda vismut bramidini biz bilvosita yo'llar orqali olamiz. Misol uchun, vismut 3 ftaridiga ftor ta'sir ettirib, vismut 5 ftaridini olishimiz mumkin. Demak, barcha galogenli birikmalari vismut bramid, vismut yodid, vismut 3 yodiddan tashqari hammasi gigroskopik xususiyatga ega. Barcha 5 galogenitlar bu lyuz kislotalar hisoblanadi. Keyingisi harorat ta'sirida yuqori galogenitlar quyi galogenitlarga parchalanadi. Hamda oksida va kationli komplekslar hosil qilish xususiyatiga ega. Galogenli birikmalari oson gidrolizga uchraydi. Misol uchun, vismut 3 xlorid suv ta'sirida gidrolizga
uchrasa vismutil xlorid hosil bo'ladi yoki surma 3 xloridi, surma 5 xloridi suv ta'sirida gidrolizga uchrashi ham mumkin va quyidagi kislotani hosil qiladi. Mishak guruhchasi elementlarining